Kızım Hayahan, Can Baran beni görüp duruyor bu Senkay. Seni burada sağlam değil. Diqqat qidiruv. Izboskan tumani yuqori hosil mahalla fuqarolar yig'ini Nuriy Zamin ko'chasi 51-uyda yashagan 1995-yilda tug'ilgan Inobiddinova Muhayyoxon Erkinboy qizi qidirilmoqda. U 21 aprel kuni yashash manzilidan noma'lum tomonga chiqib ketib qaytib kelmasdan bedarak yo'qolgan. Uning belgilari bo'yi 160-165 sm atrofida. Yuzi uzunchoq ko'rinishda, ozg'in bug'doy rang, qoshlari qora, ko'zlari kukumtir rangda, burni va lablari o'rtacha kattalikda. Qismidan ro'mol o'rab yuradi. O'sha kuni bedarak yo'qolgan Inobiddinova va Muhayyoxon Erkinboy qizning egnida oq rangli ko'ylak lozim, boshida sariq rangli ro'mol, oyog'ida uchi yopiq oq rangli shippak bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch telefon raqamiga yoki Izboskan tumani ichki ishlar bo'limining 74 312 4012 74 312 26 92 93 254 70 90 telefon raqamiga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Inobiddinova va Muhayyoxon Erkinboy qizning topilishida yaqinlarga ko'maklashaylik. Hurmatli hamyurtlar, sizlardan iltimos. Qizim Inobiddinova va Muhayyoxon 21 aprel kuni uydan chiqib ketib, bedarak 12 kun 11 kundan beri istamagan joyimiz qolmadi. Iltimos, yordam beringlar. Shu raqamlarga iltimos, ko'rgan bilganlar telefon qilinglar. Qizim Hayohon, jon bolam meni ko'rib turgan bu sen qay. Bolalarim, bag'ringga ol jon bolam qay. Seni juda sog'indim.